Bu joyda savollar bor ekan. Bu hunarmandlardan tushayotgan savol. Bir joyda dogovor qiladi. Nech pulga qilib berasan? Masalan, malyar deylik. Shu uyingizni 4 millionga qilib beraman. Bo'ldi, boshlang. 2 kunda tugatib qo'ydik. 4 million bering desa, yo'q. Madikor bir kuniga 50 ming ishlaydi. Sen qanaqasiga 2 kunda 4 million olasan? Deb shunga taqqoslayapti. U mardikor ketmon uradi. Aziz Boyvachcha aka, bu ketmon urgan yo'q u. Sizni uyingizni 2 kunda bitirish uchun u 10 yil shogird bo'lib kirasiga hiyda yurdi, o'pkasini kasal qilib. Qo'lingizdan kesib usta olib keling-da shuning uchun. Bobolarimiz peshanadagi teri qurimasdan oldin ustani haqqini berib qo'ydigan. Hozir teri emas, usta o'zi qurib ketgan, chirib. Haq berilgan yo'q hali ham. Shunaqangi Xudodan qo'rqmaydigan bo'lib ketyapmiz. Uyda ham yo'g'ini hisobini qiladi, ha? Uyim 400 millionga bitar ekan deydi.